Styuardessalarga ham oson emas, to'g'risi. Baribir hamma kasbda qiyinchilik taraflari bo'ladi. Ko'pincha passajirlar bilan bog'liq muammolar uchraydi bizda. Masalan, ba'zi passajirlar qo'pol gapirishadi styuardessalarga, ba'zilar asabiy holatda jahlini styuardessalardan olishni xohlashadi yoki ovqati bemaza bo'lsa ham, parvoz kechiksa ham styuardessalarni ayblashadi. Lekin aslida unaqa emas. Styuardessalarning vazifasi shu samolyot uchayotgan paytda xizmat ko'rsatib, yo'lovchilarning xavfsizligini ta'minlashda. Ko'p narsalarni bizni o'zimiz ham bilmaymiz. Masalan, parvoz kechiksa, styuardessalarning o'ziga ham yomon-da, chunki styuardessalar samolyotni faqat uchgan soatidan boshlab olishadi-da. Passajirlarning shu narsani tushunishini xohlardim. Qanaqadir muammo bo'lsa, samolyotda styuardessalarga yomon gapirmasligini, chunki ular ham haligi o'zi ishda charchaydi, ko'p mas'uliyati bo'ladi va o'shunaqa paytda qaysidir passajir rahmat, shunchalik mehnat qilyapsiz biz uchun desa ko'ngli ko'tariladi-da. O'shaning uchun men xohlagan bo'lardim passajirlarni hamma narsaga styuard yoki styuardessalarni ayblamasdan, ularni ham to'g'ri tushunib, ularga yaxshi muomala qilishini. Chunki ular ham siz uchun o'tirishibdi-da. Bu yerda ularga qolsa kechikmagani yaxshi. Masalan, bizga qolsa samolyot vaqtida uchib, vaqtida qo'nsa, shunchalik bizga qulaydi. Ham vaqtida olamiz, ham vaqtida oyligimizni o'sha ishlagan soatimizga qarab olamiz.